Biznes qilishga o'ylanib yurganlar uchun пеноблок, газоблок ishlab chiqarish bizneslarini taklif qilamiz. Mana bu yerda пеноблок, газоблок uskunalarini оптом sexi bo'ladi. Bu yerda juda ko'plab miqdorda yasaymiz. Ko'ryapsizlar, пеноблок uskunasini обычный komplekt, belidek qatorli yevro komplekt, har xil assortimentdagi komplektlar bor. Mana komplektda uchta qolip, раствор bochka, пеногенератор, лоток, tumba, kompressor, mikser, bir satil пена lar, hammasi mana shu bir komplekt hisoblanadi. Buni narxi 800 dollar joyida. What you write, is that real legend? 30 dollar joyida. I write for vehicles, not for the molly has popped up on vegetables. Vodiy bo'ylab 50 dollar qo'shiladi. Like I don't know a number. What's the code word? I sleep on our slumber. I don't know. It's like I'm a dumb. One's old, the other's old. They like, ah. Перегородка, xonalari bo'lishi, bunaqa 10 tadan.